Kadir dostlar, bugün video nasıl olsa Pino Blok sihirden Pino Blok kalıpları plus minusu, işte çıkarış plus minusları hakkında soru cevapla bugün o şeyi özümüzde fikirlerimizde ve kalıptı hani büzülüşü kalıptı hani remontı hani kalıp yakışı kanakası kanakı gips yakışı bu şeyler hakkında video takılayımız nasıl olsa bittadan like bosasizlar, sir sinovatlarini, ichki sirlarini aytib o'tamiz. Pino blokdi. Xo'p, gipsa blok. Qisqacha gipsa blok. Gipsa blok uchun birinchi o'rinda sharoitni qilish kerak. Sharoitni ko'rsatamiz. Sharoit deganda ishchining qulayligini, ishchini ishlash uchun qulay bo'lish uchun mana hozir 8 ta qo'l taqlangan mana shu yerga. 8 ta qo'l taqlangan hamda 6 sm beton qo'yib, 6 sm bu beton ustiga qolplar o'stirilgan. Qolplar hamda bir-biriga varka qilib qotirilgan. Sababi qotirilgan sababi bu ochilar sharnirli qolip bilan. Bular sharnirli qolip bo'lgani uchun ular ochib tortadi mana yigitlar tortadi buni. O'shanda qolip qimirlash boshlaydi. Qimirlamasi uchun miyorti qilib yaxshi qotirish kerak. To'l balonli arvaga ortiladi. Keyin endi bular mana sharnirlik pastgacha ochilgan. Udomni yerdan egila olmaydi yigitlar. Shunday 60 sm balandlik turibdi. Olishadi, qiynalmasdan arvaga otishadi. Endi buni qolplarni qo'yguncha bosim, mana bu gipsa blokda o'sha rastvor, suyuq rastvor bosimi yetarishi boshlaydi, bosim beradi. Shu sababdan pino blokda qolpini yo'llardan oqishni boshlaydi. Tingayadi qolplarni ichi. Endi buni hozir bu qolib aslida hozir ichkadagi ko'rsataman. Aldiga qolibdi. Ular hammasini remont qildi. Remont qilib bo'lyapmiz. 10 kundan beri remont qilinadi qolib. Qolib vechni ishlamaydi hech qachon. Mana qolibni remont qilish sabablari, nima sabab bo'ldiki remont qilamiz. Xo'p, ichida kassetalar turgandan keyin suyuq rastvor qo'yiladi. Qo'ygandan keyin buni yitaradi. Kassetalar mana bu shildan, ikkita shildan chiqib ketadi sababi o'sha bosimni evaziga qolib ikki tomoni shishadi. Kassasi chiqib ketib o'riyoradi. Kassetalar o'riyorgandan keyin o'zi sifat o'ladi, hamma rasxod chiqib ketish boshlaydi. Rasxod ko'payib ketadi, foyda kam qoladi. Foyda qolmaydi boshda. Keyin bularni sharnirlik qildik. Hammasi profillarda qo'yilgan mana. Profillarda qo'yilgan, bular profilni ham silabili qilibdi. Yitaribdi hozir, bosim yitaribdi, bularni kesib, yana dopolnительный ugolniklar beriladi. Hammasi ugolniklar berib, qalin ugolniklar. Dopolnительный qalin ugolniklardan berib, uslit qilamiz. Xo'p. Keyin mana bularni zasholka yonidagi zasholkalarni qotirguncha qattiq qismaslik kerak. Qattiq qissa mana bu ikkita zasholkani qattiq qisgandan keyin yonidan mana bu qorni chiqadi. Ikki tomon tortilish sababidan qorni chiqadi va kasta joyida turmaydi. Joyida turmaydi, chiqib ketadi o'zini shildan chiqib ketadi kasta. O'shalarni hisobga olish kerak. Bu oldin sharnirli bo'lmagan bu qolip, oddiy shunday tushiruvchan qolip edi. Unga ham problem bo'lgan uchun ishchilar ishlashi sekinlashgani uchun, proses kamayib ketgani uchun sharnirlik qilamiz. Endi mana hamma tomonlar minus plus shundaki mana atfotlar borku, ko'rib turibsizlar, ana shular sindirib ishlatilsa ham bo'ladi o'ziga. Qaytadan sindirib ishlatib o'ziga chiqsa bo'ladi. Atfot kamroq chiqishi uchun. Qolipda tushmaydi, uradi yigitlar. Qolib olguncha ham juda e'tiborli bo'lib olish kerak. Bir xil qoliblar 29,5 ichi hisobga olib 29,5 30 emas. Bir xil qoliblar 30. Xullas profillari yuqa bo'lmasi kerak. Obязательно yuqa profil bo'lmaydi. Qalin profil bu hozir yuqali qilibdi. Yuqali qilgani uchun qorni chiqib ketibdi bunda. Qolibni ham yaxshi qoliblardan olish kerak. Hozir yangi zamonli qolibda chiqqan, unga profil ishlatilmaydi. U profil absolyutni profil ishlatilmaydi. Zamonli qolipdan burchakka hozir rasmni qo'yib ketaman. Rasmini ko'rasizlar o'zlaring. Uni
işler nüvası zor müddet işledi. Hem de önce münce de 2-3 yılda uyulup kalırmıyordu. Bu hazır bir yıl işleyen kalıp çarçakan hazır. O şimdi remontunu kılamız. Remontu hem gün bir günge ilk de remont pozisyonu ögüreyemiz. Hazır iki de sol yaptı. Bosun payda bulamın. Suyuk rastı var. Bitti kalıp ki 40 kilo bosun 40 kilo yük çöldü. Yani şu kalıp 40 kilo ise bunun 5 de 6 de. İkizi o ikizi 40 ile yükşer. Ama sorun abi. Ama şu bosun iyi de abi. Anla ki problem alırlar. Bu şeylerden çıktı abi Rasul abi. Borgan zırhı. Kol pişirgen sağdı. Çaprasaz koçadı. Nasıl oldu gitti. Kiyin videoları nasıl? Kanaka savunlarımızda, müşteri savunlarına rataksız cevap veririz. Bu gipsler narkı, samakansız gipsler 350 lirik şimdi şükür yaptı bize. 350 lirik şimdi kirlasın.